ومن أحسن قولا من دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد ممن أيالك شنو سفرجة محرم ستشكليك مسألة أبو خلافي مسألة خلافي مسألة خاب جمهور ده imom abu hanifa imom molik imom ahmad va boshqa immalarda ayol kishi safarga mahramsiz chiqishligi harom rasululloh soallallohu alayhi vasallam aytganlarki ollohga oxirat kuniga iymon keltirgan ayol uch kundan ziyodlik safarga mahramsiz chiqishligi mumkin emas halol emas deganlar imom shofiy rohimaulloh faqat hajga mahramsiz borishlikka ruxsat berganlar hajga mahramsiz borishlikka ruxsat bergan imom shofiyni dalillari hozir jumhur dalilmi aytdim hozir ya'ni safarga chiqishligi mumkin emas degan gaplari imom shofiy rohimaulloh aytganlarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam adi ibn xotimga aytgan gaplari e hali shunday bir zamon keladiki hazramavutdan ayol kishi mahramsiz chiqib kabani tavof qilib qaytib ketadi hech narsadan qo'rqmasdan deganlar ya'ni shunchalik omonlik paytlari keladi hali deganlar rasululloh aytgan paytlarida buni tasavvur qilish juda qiyin bo'lgan chunki yo'l to'la qaroqchi bo'lgan ayol kishi umuman ko'chada yurishligi mumkin xuddi bir narsani pulni topib olganday odam ayolni ko'rib qolsa shuni olib ketavergan so'rab o'tirmasdan hatto eri bilan ko'rib qolsa erini o'ldirib xotini olib ketavergan odamlar mana bu paytlarda qiyinchilik holati'g imom shofiy rahimulloh aytganlarki ko'ryapsizmi rasululloh buni misol qilyaptilar demak tinchlik zamoni kelsa ayol kishi hazramot yamanda yamandan kelib turib kabaga kelib turib tavof qilib qaytib ketishligini aytyaptilar demak tinchlik va omonlik va fitnadan xoli bo'lsa bo'lar ekan yani. lekin rasululloh buni kabani tavub qilishlikka misol qilganliklari uchun imom shofiy faqatgina haj va umraga mumkin deganlar va qaffol shoshiy aytganlarki buni hamma safarga mumkin deganlar hamma safarga mumkin bo'ladi chunki bu asli rasululloh man qilishliklarini sababi fitna chiqishligi uchun man qilganlar fitna bo'lmasa mana ruxsat beryaptilar o'zlari fitna bo'lmagan paytda demak yani. bo'laverar ekan deb aytganlar demak bu xilofiy masala rojihda shu jumhur aytgan gap rojih bo'ladi lekin masalan endi e, e, ve e, bu yerda e, hozir ikkita mazhab bor dedik aytaylik masalan jumhur mazhabi va imom shofiyni mazhabi imom shofiy faqatgina hajga va umraga ruxsat berdilar va qhoi mazhabida butun safarlarga ruxsat bo'lyapti u kishi aytyaptiki fitnadan xoli bo'lgan paytda deyaptilar rojihi jumhurniki bo'lsa bu kishiniki marjuh bo'layotgan bo'lsa hojat paytida marjuh mazhabga amal qilsa bo'ladimi yo'qmi degan savol bo'ladi hojat paytida marjuh mazhabga amal qilsa bo'ladimi yo'qmi istehson bilan istehson bilan ba'zi bir holatlarda shariatni maqsadlarini rioya qilgan holatlarda e, ya'ni ko'zda tutgan tutgan bo'lib e, marjuh mazhabga amal qilsa bo'ladi marjuh mazhabga mana shu masala misol uchun ayol kishini masalan hozir pasport masalasi borib turib ayol kishi pasportini yangilab kelishligi uchun mahrami bilan borolmaydi mahrami borolmaydigan holatda bo'lishligi mumkin o'zi borib kelay desa mahram yo'q borib kelmasa pasporti yo'q e, dokumenti yo'q masalan yoki boshqa bir jiddiy bir holat yoki davolanish uchun bir joyga bu buyoqdan ahli jo'natadi bu yoqdan mahramlari kutib oladi ana shunaqangi holatda bo'layotgan bo'lsa o'sha qaffol shoshini mazhabi bo'yicha bo'ladi degan gap chiqadi allohu alam mana bu narsa istehson deyiladi ya'ni uh, shariatda rojih bo'lgan narsani tashlab marjuh bo'lgan narsaga o'tilinadi dalili borligi uchun va yana bu marjuh narsani kuchaytiradi boshqa maqosidi sharia bo'lgan narsa odamlarni hojati tushunarlimi uh, o'sha hojat bo'lgan hozir masalan uchta taloq masalasida sen uchta taloqsan desa xotiniga bu xilofiy masala xilofiy masala jumhur ayimmalarda uchta taloqsan desa uchta tushadi ishoq ibn rahuya va ibn tamiya va boshqa aymalarda uchta taloqsan desa bitta tushadi degan chunki alloh taolo attalaqu marrotan deb aytgan deydi ikki xilofiy masala jumhurniki bu u kishi ishoqni mazhabi bu qaysini biz ixtiyor qilishimiz kerak deganda endi faqih kishi hozirgi ki voqelikda odamlarga qulay bo'ladigan va shariat doirasidan chiqib ketmaydigan yo'l topib berishligi bu faqih kishini ishi bu umom sufiyan sariy aytganlarki tashdidni hamma qoyillatadi degan harom qilishlikni hamma qoyila harom bu mumkin emas yo ayol kishi safar qilishlik mumkin emas harom bu mumkin emas harom haromni hamma qoyillataveradi ko'rgan odam u bu e'tiqodli odam ekan juda bir parhizkor odam ekan qattiq a ekan deyishligi mumkin hamma qoyillatadi ammo ruxsat bu innamal ilm ruxsatun min miniqo deganlar ilm fiqh haqiqiy fiqh siqo bo'lgan olim kishi tarafidan berilgan ruxsat degan ya'ni olim kishi bo'ldi men ruxsat berdim demaydi shariat doirasidan chiqmagan holatda istehson deyiladi buni o'sha istilohiy nimasi usulda istehson deyiladi marjuh bo'lgan mazhabni tanlashlik shuning uchun ham masalan ikkita mazhab kelsa bittasi rojih bittasi marjuh bo'lsa albatta biz rojihiga amal qilishligimiz shart bo'ladi ammo hojat bo'lsa hojat ham qanday hojat ba'zi bir hojatlar bor zarurat holatiga tushib qoladigan hojatlar masalan davolanishlik holati davolanishlik holati o'shanday holatlar bo'lsa yoki masalan hujjat holatlari hujjat kerak bo'lganligida o'sha hujjatlar <laughs> bu zarurat holatiga yaqinlashib qolgan hojatlardan bu agar <laughs> o'shanday holatlari bo'layotgan <laughs> bo'lsa mahramsiz va fitnadan xoli bo'lgan holatda buyoqdan kimdir kuzatib uborib <laughs> bu yoqdan kimdir kutib olsa ollohu alam bo'ladi bu narsa